Assalomu alaykum, Maqsud aka, Sholazir, assalomu alaykum. Mana bugun 10 mart kuni, mana zamariqlarimizni ekkanimizga bir oy bo'ldi, mana zamariqlarimiz pishdi. Kelaverasizlar, yemaga birgalikda yeymiz mana. Rahmat, Maqsud aka. Sholazir, sana ham rahmat. Mana ko'ringlar hosilimizni. Mana. Asta. Tushyaptimi? Mana qolardan chiqib. Mana. Netib beribman. Eshitib. To'xtatib beribman. Maqsud aka, bo'laman, bizni ekka o'zlar baho berasiz endi. Kelaverib pishdi yemaga, nasib etsa. Birgalikda yeymiz.